Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Celaluddin Suyuti rahmetullahi aleyhinin Halifler Tarihi namlı kitabdaki dersimizin devamında bugün yanıla Abdülmelik ibn Mervan'daki hayatı münasebetlik bölümler, bayallar bayan kılınatıdı. Bu adamdaki hem de bir dinarlık bir mirasqa qandaq bir hüküm qilganligi haqidagi bir bayanni bizga Jalaluddin Suyuti sunmoqchi. İmam Selefi o'zining Tuyuriyat nomli kitobida isnodli holatda, rivoyatli holatda bayon qilib, Abdülmelik ibn Marvan bir kuni sirqqa chiqqan vaqtida bir ayol uchrab debdi-da, "Podshohim" deganki, "Xo'sh, nima ishing bor?" debdi. Degandan keyin bu ayol javob berib, "Mening akam o'lib ketgan. 600 dinar pul qo'yib qo'ygan, yani 600 tilla degan shu vaqtda ham xili cho'ng pul hamda 600 misqal degandek hamda. Biroq u akamning mirosida menga faqat 1 dinarla, yani 1 tilla tegdi" debdi. Shuning bilan mushu sizning haqqingiz deb turib oldi miros berganlar. Degandan keyin bu Abdülmelik bu xotinga qanday ular bir qo'yib, yani 1 dinar pul berganda deb bu ishni his qilolmay bilinmay, shundan Imom Shu'biy degan shu vaqtniki olimiga odam avatib so'rabdi-da. So'rgandan keyin bu odam shundoq bu ayolga cho'qim 1 dinar pul tegdi, 1 tilla tegdi. Nemishqa degan vaqtida o akisi o'lib ketibdi, lekin akisining 2 qizi bor. 2 qizga mirosning 3ta 2 qismini bermas. Bu 3ta 2 qismi 400 dinar bo'ldi. O o'lib ketishdan bir onasi bor. Uningga umum mirosning 6dan 1ni bermas. Bu 100 dinar bo'ladi. 500 dinar ketdi. Endi 100 dinar qoldi. Bu odamning ayoli va ayoli 8dan 1ni oladi. Bu 8dan 1i 75 dinar bo'ladi undaqda. Bu yer faqat 25 dinar qoldi. Lekin o'lib ketkichining bu o'lib ketkichi 14 bo'lib, yana bu bir singil 13 bir qarindoshda, o qarindoshiga 24 dinarni, misqalni bermiz. Bir misqalni mush ayol oladi. Chunki kishi ayol qilgan vaqtida biroz ortiq oladi mirosda deb shunaqta bo'lib bergan deydi. Hamda Abdülmelik ibn Mervan o'zi shu vaqtdagi hamda islom dunyosida bo'lsa, mayli dunyodan ayt ekan umumlashgan bir hodisa, qul dedek setib olish. Bunu hamda shu tanlab, shuning bahosi shuning qarta, mesela chiroyli, go'zal, binas biladigan, bilmaydigan, tug'imchan, tug'mas degandek shartlar asosida bu qullarnikimi bahosi o'zgacha bo'ladi hamda. Endi bu dedeklar haqidagi bu odamniki ko'z qarashi İbn Abi Shayba o'zining Musannaf nomli kitobida hamda u davrlarda asosan urushlar ko'p bo'lgandan keyin bir davlat urush elib borsa, shu yerdagi yengandan keyin shu davlatniki odamlarniki ko'p qismini mesela esir elib ushlab qolini sotadi, ayollarni sotadi, ya qul qiladi, ya xizmatga soladi. Bu faqat islom dunyosining shu vaqtdagi ish emas. Butun qaysi din, qaysi iqlimda bo'lsin, hammasi o'xshash. Bizga Abu Sufyan al-Himyari degan odim adab so'zlab bergan, so'z qilib bergan deydi. Bu kishiga Xolid ibn Muhammad al-Qurayshi degan kishi so'zlab beribdi-da. Abdülmelik ibn Marvanning mundaq deganligi bayon qilingan bu rivoyatda. Bu xalifa debdi, bir odam huzur uchun dedek istasa, Barbari dedeklarni olsin. Barbari dedeklar hozirgi shu Mauritaniya, Mag'rib, Jazoir, Tunis mushtarabdagi qabila asosida. Hamda men balliq ulay deb dedek istasa, bu odam Farisiy dedekni tutsin deydi. Farisiy dedekni olsin deydi. Farislar bu nayt balığa nayt yaxshi deb. Endi bir odam uyning xizmatiga soladi, uyning turmush ishlarini solama deb dedek istasa, Rim dedekini olsin deydi. Rim dedeklari ham asosan shu Suriyaniki, andan Turkiyaning shu hozirgi masalan shu doiradagi rimliqlarni maqsad qilgan bular. Hamda Bani Umayyaniki shu eng donliq shoir Axtal bilan bo'lgan munosabat haqida. Bu Axtal kim degan vaqtida o'zi arablarning shu Bani Taglib qabilasi. Bani Taglib qabilasi ham fasohat, balog'atda, ham shunaqla shu urush qahramonlikdan mashhur qabilalarning biri arablarchidir. Lekin bu odam o'zi Xristian arablardan.
Bu kişinin şu Beni Umeyye, mesela Yazid'in keyin padişahlar bolapmı şu Abdülmelik ibn Mervan'ın zamanında bu adamlar şu orduga ekilip orduda tuğuzgan. Şu Beni Umeyye cemaatini, Mervaniler cemaatini köp maqtab. Demek bu Umevi devletiniki bu adam şu vaqtdaki ayeti dağınık teşvikatçısı buludu. Bugünküdek türlü teşvikat kuralları bulmagan ahvalasıda şu vaqtdaki edipler, dağınık şairler bir teşvikat kural süptüde işletilgen. Bu adam özü ahir hayatında yani Hristiyan dininde ölgen. Hem de Ebu Ubeyde diyen kişinin deyişçe Ahtal Abdülmelik'e bir şiir toquptu da deklamasiya qilib, o şiirde mundaq depdi. Bu adavet qattiq kuchlik padişahim ki qisas o'tini olgan qadar o'zining dushmaniga shunday chin qattiq turdi deydi. Lekin qurbati yetganda, kuchi yetgan vaqtida lekin muloyimligi munoyati o'zgacha deb sifatlagan. Abdülmelik derhal ta'sirlanib ketib bu gapdan. Ey g'ulam deb o'zinkalik xizmatchisini chaqiryapti-da. Uning qo'lini tutib, sirtqa chiqib, ay ko'mivatgidek to'nib ba'uniga, uchsin ko'mivatgidek to'nib ba'uniga. Anda mundaq degan. Har qanday qavmniki bir shoir bo'ladi. Bani Umayyaniki shoiri Ahtaldir degan. Bu Ahtal shu o'z zamonasidagi danglik, masalan, Jarir, Farazdaq qatorliq shoirlar bor arablarniki. Mushu eng danglik uch shoir mushu uchaylar. Ahtal shuning biri. Asma'i degan olimning deyishicha, Asma'i adib, lug'atshunos. Ahtal Abdülmelikning huzuriga kirib, shunga Abdülmelik, "Voy sana, menga bir meslikni bir menga bir obrazliq bir tushundigina" debdi-da. Ahtal mundaq debdi. Ahtal javoban boshda bir xil azroq she'rin huzur, lekin oxiri bosh og'riydi deb tushundiribdi-da. Lekin şu ikisinin aralig'ida boshdagi lazzat bilan bosh og'rishning aralig'ida bir holatlari va u vaqtdagi chaqchigrani men sana, holatni men sana sifatlab berolmayman podshoyi. Degandan keyin Abdülmelik so'rabdi. Bu yerdagi bu chaqchigra bu oxirida bu meslikniki odamni elib borgan holatlar qaysi deb bergan. Degandan keyin Ahtal mundaq deb javob berdi. Padişahım senin padişahlıqыңа mening oyog'imning sho'ynisidanmi menga bir arzimas narsima debdi-da. Deb bo'lib mundaq debdi. Menga do'stim yoki ulpatlishim zo'lisa araqni yana qaytib qo'yib 3 botulka yoki 3 romka ichsam 3 romkaning ta'siridan ovoz o'zgaradi deydi. 3 romkaning ta'sirida ben quyruqlarimni, kiyimlerimni so'rab, daldangshib chiqaman-da. Shu vaqtida padişahim sana men padişah bo'lgandek o'ylayman. Araqni mustasbatlagan bu yerda. Hamda İmam Sa'alibi rahmetullohi alayhiniki degan bir so'zda Abdülmelik davomli deydigan gapi, men Ramazonda tug'ildim. Ramazonda sutdan ayrilgan. Ramazonda Qur'onni xatmi qilgan, ya'ni yodlagan demakda. Ramazonda balog'atga yetgan, Ramazonda hokimiyatga chiqqan. Hem Ramazonda menga xilofat nisb bo'lgan. Hamda Ramazonda o'lib ketishdan ensirayman deb turishiga Ramazon chiqib, Shavvolda kirib, hamda deb xotirjam bo'lganda o'zini Ramazonda o'lib ketmasman deb turishiga o'lib ketgan. Bu yerda hamda bu so'zni nimani his qilmasgan vaqtida hamda o'lim odamga o'ylamag'an fursatlarda gap qilishi mumkin. Har vaqt inson o'ziga yoshlikqa yoki saqliqidan aldanmay, har vaqt o'zini shu o'limga bo'lgan ehtiyot, o'limga bo'lgan qarash va shu o'limning talabiga asosan bo'lgan bir harakat shakllardan yaxshi. Va sallallohu alayhi va Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.